assalomu alaykum barchaga demak sizlar bilan spaxnologiya bo'limini o'rganishda davom etamiz bugungi mavzuyimiz endokrin sistemasi haqida bo'ladi ya'ni endokrin bezlar haqida bugun tanishib chiqamiz mavzuyimizni plani bilan tanishamiz qaysi rejalar mobaynida o'rganamiz bu darsni dastlab umumiy tushunchalar ya'ni endokrin tizimga bog'liq umumiy tushunchalar bilan tanishib chiqamiz keyin gipotalamus gipofiz epifiz qalqonsimon bez va qalqon orqa bezlari timus ya'ni ayrisimon bez buyrak usti bezi meda osti bezi jinsiy bezlar hamda mavzuyimizga doir ba'zi bir klinik mulohazalarni ko'rib chiqamiz demak dastlab umumiy tushunchalardan boshlaymiz demak endokrin tizim bezlariga qaysilar kiradi rasmda ifodalangan ba'zi bilarni ko'rishimiz mumkin agar ko'rinmaydiganlari bo'lsa keyin har birini individual ko'rganda o'zlariga xos bo'lgan rasmlarni keltirib o'tganmiz demak endokrin tizimga nimalar kiradi Pineal gland bu epifiz bezi gipotalamus gipotalamus bu bez bo'lmasa ham ya'ni miyani bir qismi bo'lsa ham endokrin sistemasi tarkibiga kiradi bu hipofiz bezi tiroid glend qalqonsimon bez timus va ayrisimon bez Suprarenal superrenal glenzb buyrak usti bezi pankreas meda osti bezi overis tuxumdonlar ayollardagi tez tez esa erkaklardagi mayaklar hisoblanadi e, endokrin tizim markaziy va periferik endokrin bezlardan iborat bo'lib o'zini sekretini ya'ni ishlab chiqargan garmonini ya'ni endokrin bezlar ishlab chiqargan modda garmon deb nomlanadi o'sha garmonni qonga chiqaradi ya'ni organizmni ichki muhitiga chiqarganligi uchun endokrin bezlar yani endo ichki degan ekzokrin bezlar esa teskarisi buni ishlab chiqargan sekretini tashqariga chiqaradi ularniki garmon deyilmaydi shuning uchun ham ekzokrin ekzo tashqi degan ba'zan endokrin hujayralar yaxlit bez sifatida emas balki tana bo'ylab tarqoq holatda joylashishi ham mumkin ekan ya'ni endokrin bezlarda o'sha garmon ishlab chiqarish hujayralar hammasi yig'ilib o'sha bezni ichida joylashgan bo'lsa ba'zan ular bitta bez sifatida emas balki hujayra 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 bo'lib tarqoq holatda ham joylashishi mumkin ekan bunga masalan aput sistemasi misol bo'ladi aput sistema bu qisqartma so'z aputni yoyilmasi mean precursor uptake and decarboxylation. ya'ni bu e, gi traktning ya'ni gastrointestinal traktning endokrin hujayralari bo'lib medani pilorik qismidan to rektum ya'ni to'g'ri ichakgacha joylashgan asosan şey, o'sha 12 barmoqli ichak va e, och ichaklarda ko'p bo'ladi hamda bular e, iste'mol qilingan ovqat tarkibidagi kimyoviy birikmalarni sezish xususiyatiga ega biz uh, aytib o'tdik endokrin bezlar markaziy va periferik bo'lishi mumkin deb va ularni bo'lib olamiz klassifikatsiya qilib markaziy endokrin bezlariga qalqonsimon bez qalqon orqa bezi ayrisimon bez meda osti bezi buyrak usti bezlari hamda jinsiy bezlar kiradi periferik endokrin bezlarga esa gipotalamus epifiz hamda gipofiz bezlarini misol qilib olishimiz mumkin endokrin sistemasini vazifalari ya'ni funksiyalariga nimalar kiradi bular o'sish va rivojlanishni nazorat qiladi asosan hamda ruhiy emotsional holatni nazorat qiladi moddalar va energiya almashinuvini boshqaradi tanamizdagi hamda reproduktiv rivojlanishni ya'ni jinsiy balog'atni jinsiy rivojlanishni boshqaradi hamda organlarni ishini boshqarishi mumkin hamda bundan tashqari organizm ichki muhit doimiyligi ya'ni gomeostazni doimiy saqlab turish vazifasini mana shu endokrin tizim tuzilmalari demak amalga oshiradi uni nazoratini biz dastlab endi har birini individual gaplashishni boshlaymiz dastlab gipotalamusdan boshlaymiz gipotalamus bu talamus osti tuzilmasi bo'lganligi uchun gipo talamus deb nomlangan ya'ni talamusning ostida gipofisdan yuqorida joylashgan ya'ni undan uni pastida gipotalausni ham tagida gipofiz bezi osilib turadi biz hozir gipotalamusni o'zi bilan gaplashamiz ushbu gipotalamus ko'plab yadrolardan iborat bo'lgan miyani tuz miyani bitta tuzilmasi hisoblanadi ya'ni aytib o'tganimizdek u endokrin bez emas shunchaki miyani bir qismi lekin endokrin tizim vazifasini bajarganligi va uni ajralmas bir bo'lagi bo'lganligi uchun buni ham endokrin tizimga qo'shib o'rganamiz va bu gipofizning orqa bo'lagi bilan bevosita bog'langan hisoblanadi ya'ni gipofiz bezini ikkita bo'lagi bor oldingi va orqa bo'laklari orqa bo'lagi bilan mana shu gipotalamus bevosita bog'langan bo'ladi keyinroq ko'rib chiqamiz buni gipotalamusni nima vazifalari bor vazifalari termoregulyatsiya ya'ni organizmni haroratini doimiy saqlash osma regulyatsiya ya'ni osmos holatini motadil ushlash umuman olganda gomeostazni desak ham bo'ladi hamda endokrin tizimni boshqaruvi ya'ni barcha endokrin bezlarni boshqaruvi ham mana shu gipotalamusga bog'liq bo'lib qoladi va garmonal regulyatsiya o'zi ishlab chiqargan ba'zi bir moddalari bor uni ko'rib chiqamiz mavzu mobaynida regulyatsiya boshqarish funksiyani bajaradi o'sha gipotalamus neyrotransmitterlar hamda neyropeptidlar ishlab chiqarishdan tashqari neyrogarmonlar ham ajratadi gipofizning oldingi bo'lagiga venos chigalga garmonlar ajratish orqali ta'sir ko'rsatadi ya'ni qanday bo'ladi bu aytdik gipofizni orqa bo'lagi bilan bog'lan bevosita bog'langan deb ya'ni gipofizni orqa bo'lagi to'g'ridan to'g'ri signal orqali ta'sir o'tkazishi mumkin ya'ni neyronlar orqali to'g'ridan to'g'ri gipofizni orqa bo'lagi ta'sir ko'rsatadi lekin oldingi bo'lagi bilan bevosita bog'lanmaganligi uchun birinchi qonga chiqaradi o'zini garmonlarini qon oqib borib gipofizni oldingi bo'lagidan bo'lagida chigal hosil qiladi o'sha qon tomirlar o'sha chigal ichidan oqib borib o'sha gipotala ajratgan garmonlar borib buyrak usti bezini oldingi bo'lagiga ta'sir ko'rsatadi shu orqali demak gipofizni stimullab beradi qaysidir qismlari mana rasmda ham ifodalaganmiz o'sha gipofizni gipotalaus bilan bog'liqligini mana orqa bo'lagi bevosita davomi unda uni faqatgina neyronlar orqali boshqarish mumkin lekin oldingi qismda mana judayam ko'p qon tomirlari bilan qoplangan hamda u venus chigal deyiladi gipotalamus venus chigalga o'zini garmonini ishlab chiqaradi va u venus chigal borib gipofiz bezining oldingi bo'lagini aktivlab beradi ya'ni qaysidir bo'lagini aktivlaydi to'g'ri qaysidir funksiyasini aktivlaydi ya'ni oldingi bo'lakka shunaqa ta'sir ko'rsatadi endi gipotalamus bilan bevosita bog'liq bo'lgan gipofiz bezi haqida gaplashamiz gipofiz bu glandula yoki gland deyiladi ingliz tilida lotin tilida glandula petuitariya yoki gipofizi serebri ham deb nomlanishi mumkin bu fossa gipofizializda joylashgan ya'ni bosh suyagini o'z sfeidaidagi fossa gipofizializ rasmda ham ko'rishimiz mumkin ushbu suyak keltirilgan o'rtada fossa gipofizializ demak joylashgan va aynan ushbu bezni odamni qayerda joylashganligini ham ko'rishimiz mumkin yuzda kattalashtirib ko'rsatilgan rasmda ham ifodalangan to'g'ridan ko'ring shunaqa ko'rinadi ko'rinmaydiyu ichkarida o'sha joyda joylashgan va bu e, gipofiz bezi gipotalamusga infindibulum orqali birikib turadi ya'ni o'sha infindibulum ko'rishimiz mumkin rasmda keltirganmiz demak e, mana shu joydan ham bilsak bo'ladi e, gipofiz bezini orqa bo'lagi gipotalamus bilan bevosita bog'langan oldingi bo'lagi esa nisbatan boshqacharoq tuzilishga ega va infundibulum aynan orqa bo'lak bilan gipotalamusni bir biriga bog'layapti gipofiz hukmron bez sifatida qaraladi endokrin tizimdagi chunki u boshqa bir nechta işte bezlarni ishini kuchaytirish yoki susaytirish vazifasini bajaradi aynan qaysi bezlarni boshqaradi desak bular buyrak usti bezi qalqonsimon bezndan tashqari jigarni ham funksiyasiga katta ta'sir ko'rsatadi hamda sut bezlari va jinsiy bezlarni ham demak gipofiz o'zi nazoratda ushlab turadi gipofiz bezini makroskopik tuzilishiga keladigan bo'lsak lobus anteryor lobus pasteror ya'ni oldingi bo'lak va orqa bo'lak deb nomladik oldingi bo'lakni adenagipofiz ham deb nomlasak bo'ladi orqa bo'lakni esa neyrogipofiz nimaga neyro gipofiz chunki aytdik gipotalamusdan kelgan signallar nerv orqali nerv signallari orqali kelib orqa bo'lakni aktivlaganligi uchun neyro gipofiz deb nomlanadi va ikkala bo'lakdan ajraladigan garmonlarda farq bor oldingi bo'lakdan qaysi Fesakha, yani garmon ajraladi bu fsx ya'ni folikula stimullovchi garmon stimulating fostimulating deyiladi qisqartmalar ingliz tilidagi qisqartmasi bilan ataladi o'zbekchaga o'girilmaydi faqat biz yoyilmasini eslab qolish uchun o'zbekchaga o'girib beryapmiz lx bu tlovchi garmon ya'ni ya'niuezin deyiladi keyingisi prolaktin o'sish garmoni ya'ni gross hormon keyin qalqonsimon bezni stimullovchi garmon ya'ni thyroid stimulating hormon deyiladi aktg esa trop garmoni buni ko'pchilik eshitgan bo'lsa kerak va bizda bitta judayam chiroyli tarzda ifodalangan grafik ko'rinishi bor aynan mana shu gipofiz bezini oldingi bo'lagini ko'rib chiqamiz bunda bizga qiziq joyi qaysi garmonlar ishlab chiqarishi va ularni qaysi hujayralarni ta'sirlab keyinchalik qaysi bezlarga ta'sir ko'rsatishini ko'rib chiqishimiz kerak chunki ushbu rasmni ichida berilgan tuzilishlar buni yuqorida ko'rib chiqdik shuning uchun ham unga to'xtalib o'tirmaymiz pastdagi bitta kichik jadvalda berilgan demak gipotalamik hormons ya'ni gipotalamusdan qaysi garmon ishlab chiqariladi hamda anterior pituitary rlob endocrine cells ya'ni aynan o'sha gipotalamusdan ishlab chiqarilgan garmonlar gipofizni oldingi bo'lagidagi qaysi hujayralarga ta'sir ko'rsatadi bu ikkinchi qator uchinchi qatorda esa anterior pituitary lobe hormones, ya'ni gipofizni oldingi bo'lagi ishlab chiqaradigan garmonlar ya'ni gipotalamus ta'sirida ta'siri ostida ishlab chiqaradigan garmonlar hamda oxirgi qatorda anterior pituitary anteriyor targets ya'ni e, nishon a'zolari gipofiz ajratib chiqarigan garmonlarning nishon a'zolari bular qaysi organlarni to'g'ri qaysi bezlarni yoki qaysi organlarni boshqarish ko'rsatilgan demak birinchisi kortizol releasing hormon ya'ni s deb qisqartmasi bu gipofiz bezini kartikotrop degan hujayralariga ta'sir ko'rsatadi hamda undagi adrenokartikotrop garmonni ishlab chiqarishni stimulaydi adrenakartikka turib esa adrenal korteksga ta'sir ko'rsatadi ya'ni buyrak usti bezini po'stloq qavatiga ta'sir ko'rsatadi hamda undan kartizollar ishlab chiqarishini stimullaydi keyingisi bu gxx deb qisqartirilgani gross hormon releasing hormon ya'ni o'sish garmonini chiqarishini stimullovchi garmon bular samatotrof degan hujayralarga ta'sir ko'rsatadi va ulardan gros xormon ishlab chiqariladi keyinchalik gipokis o'sish garmoni va ular muskul hamda skelet to'qimasiga ta'sir ko'rsatib ularni o'sishini ta'minlaydi samatostatin esa o'sha jarayonni demak bloklaydi buni ham qo'shimcha ma'lumot sifatida o'rganib ketsak bo'ladi ya'ni samatostatin o'sishga qarshi bo'lgan garmon ekan tog'rog' modda ekan keyingisi ganatotropin relacing gormon ya'ni bu ganadotrof degan hujayralarga ta'sir ko'rsatadi gipofizdagi va o'sha ganatotroflar o'zidan follicle stimulating gormon yoki luteinizing hormon ishlab chiqaradi yi follikula stimullovchi garmon yoki luteinlovchi garmon bular jinsiy bezlarga ta'sir ko'rsatadi keyinchalik va taroid releasing hormon bu tirotroflarga ta'sir ko'rsatadi undan taroid stimulating hormon ishlab chiqariladi gipofizda hamda u qalqonsimon bezg ya'ni tyroid glandga boradi va oxirgisi bu prolaktin releasing hormon prolaktin releasing hormon laktatrof degan hujayralarga ta'sir ko'rsatadi gipofizdagi ya'ni sanab o'tayotgan hujayralarimiz hozir gipofizdagi ikkinchi qatordagi sanab o'tayotgan hujayralarimiz gipofizdagi demak hujayralar hisoblanadi ya'ni laktatroflar ular keyin prolaktin garmonini ishlab chiqaradi va prolaktin qonga tushib sut bezlariga boradi va sut bezlarini demak sut bezlariga o'zini ta'sirini ko'rsatadi demak bu gipofizni oldingi bo'lagi edi endi orqa bo'lagiga o'tadigan bo'lsak orqa bo'lagi gipofizni orqa bo'lagi garmon sintez qilmaydi balki gipotalamusda ishlab chiqarilgan garmonlarni o'zida to'playdi ya'ni qaysi garmonlar bular antidiuretik garmon hamda aksitatsin degan garmonlar mana shu ikkita garmonni o'zi ishlab chiqarmaydiyu lekin o'zida to'plab turadi va keyinchalik qonga ajratadi ya'ni pastdagi rasmda posterior lob ko'rsatilgan ya'ni orqa bo'lagi asosan bunda o'sha gipotalamus nerv signallari orqali demak ta'sir ko'rsatadi o'sha gipofizni orqa bo'lagiga neyrogipofizga bo, to'g'irog'i ikkinchi nom gipofiz deb nomlasak ham bo'ladi orqa bo'lagini va bundan ishlab chiqariladigan garmonlarni aytdik antidiuretik garmon bu antidiuretik garmon diurezga qarshi bo'lgan ya'ni anti qarshi diuretik ya'ni diurezga qarshi ya'ni siydik ajratishga qarshi bo'lgan qarshilik ko'rsatuvchi garmon sifatida nomlangan buni vazopressin ham deb nomlasak bo'ladi bu o'sha qon tomirlarni qisqartirish orqali va bundan tashqari suvni reab ya'ni buyraklarda suvni qayta so'rilishini kuchaytiruvchi garmon bo'lganligi uchun ham qon tomirini toraytiryapti ham suvni ko'paytiryapti bu natijasida qon bosimini oshiradi aksitatsin nima qiladi aksitatsin o'sha şey, bachadondagi yoki sut bezlaridagi silliq muskullarni qisqarishini ta'minlaydi masalan sut e, bezida deylik chaqaloq o'sha şey, emgan vaqtida so'rg'ichlarda joylashgan retseptorlar ta'sirlanadida aksitatsin ishlab chiqarilishini stimullab beradi aksitatsin ishlab chiqarilib sut bezidagi sut yo'llaridagi silliq muskullarni qisqartiradi sut ajralishini ta'minlab beradi bachadondagi silliq mushkullarni qisqartirishi ya'ni miometrial contraction deyiladi miometrium qavati bor bachadonda mushkul qavati o'shalarni qisqarishini qanday ta'minlaydi bu o'sha vaginadagi retseptorlar triggerlangan vaqtda oksitatsin sintezini stimullab beradi va bu bachadonni mushkullarini demak qisqarishini ta'minlaydi va gipofizdan keyingi bezimiz bu epifiz bezi haqida gaplashamiz ingliz tilida pineal gland deb nomlanadi rasmni ham ko'rishimiz mumkin qayerda joylashganligini talamusni orqa tomonida joylashgan buni glandula penialis yoki epifizis serebri deb ham nomlash mumkin joylashishi fossakrani pasteror ya'ni fossakrai anteryor fossrani media fos pasteror bo'lsa o'shani orqa tomoni ya'ni fossakraniy pasterorda joylashgan bu epifiz bezi asosan uyqu siklini boshqaradi ya'ni sirkadien sikl deb nomlanadi ya'ni, de yani kun tunni o'sha almashinishiga qarab organizmni uyqu siklini boshqarishda ishtirok etadi ya'ni qanday boshqaradi desak bu o'zidan melatonin garmonini ishlab chiqaradi melanin emas ko'pchilik melatonin va melaninni farqiga bormaydi ba'zilar adashtiradi ba'zilar hatto bitta narsa deb ham o'ylashi mumkin lekin ikkalasi boshqa narsa melanin pigment melatonin bu garmon melatonin garmoni serkade siklni demak boshqaradi asosiy vazifasi shundan iborat kinga gaplashadigan bezimiz bu qalqonsimon bez hisoblanadi yoki taroid deyiladi ingliz tilida bu bo'yinni oldingi qismida joylashgan hamda qon tomirlar bilan judayam yaxshi ta'minlangan endogrin bez hisoblanadi qon tomir bilan juda juda yaxshi ta'minlangan va buni makroskopik tuzilishiga qaraydigan bo'lsak lobus dekster va lobus sinister ya'ni o'ng va chap bo'laklardan tashkil topgan hamda ular o'zaro istmus deb nomlangan qism orqali bog'langan bo'ladi ba'zan lobus piramidalis degan qism farqlanadi ba'zi ba'zan esa bu ba'zi odamlarda yo'q ham bo'lishi mumkin ba'zilarda bor bo'lishi ham mumkin e agar bor bo'lsa bu o'sha duktus teroglosusning qoldig'i hisoblanadi ya'ni embreonal davrda duktus teroglosus degan yo'l bo'ladi ya'ni og'izni o'sha qalqonsimon bez bilan bog'lab turadigan yoki tilni desak bo'ladi qalqonsimon bez bilan bog'lab turadigan yo'l bo'ladi o'shani qoldig'i hisoblanadi u bundan tashqari yuzalari bor fases anterior Orka Orka oşa, e, çünkü, bezdip, ki, e, va faes posterior orqa va oldingi yuzalari orqa yuzasi o'sha qalqonsimon tog'iga demak yopishib turadi shuning uchun ham bu qalqonsimon bez deb nomlanadi joylashishini ko'rishimiz mumkin yashil rangda ifodalab ko'rsatilgan va yirikroq planda aynan o'sha qalqonsimon bezni qon tomirlari bilan birgalikda ko'rsatilgan shu joyda qismlarini ko'rsak bo'ladi mana o'ng va chap yirik qismlari bor va o'rtada piramidal lob deb yozilgan lobus piramidalis ya'ni o'sha şey biz aytib o'tgan qoldiq tuzilmasi hisoblanadi va qon bilan ta'minlanishini ham ko'rishimiz mumkin yuqoridan va pastdan qon bilan ta'minlanyapti arteriya va venalar bilan aytib o'tganimizdek juda yam qon bilan ta'minlanishi yaxshi va nimalar ishlab chiqaradi bu qalqo osmon bez kalsitanin tetrayod hamda triod ishlab chiqaradi ushbu e, ishlab chiqarilgan garmonlar judayam moddalar almashinuvida muhim o'rin tutadigan yani garmonlar hisoblanadi e, ushbu bezni sintopiyasi qanaqa desak ya'ni joylashishi boshqa organlar bilan munosabati oldindan muskulis ya'ni til os suyagidan pastda joylashgan muskullar oldindan chegaralaydi orqa tomondan esa traxiya va uni orqasida qizil o'nga joylashgan buni bilamiz hazm traktidan nafas olish anatomiyasida gaplashganmiz qizil ongach va traxiyani bir biri bilan bir, aloqasini va qalqonsimon e, bez lateral tomondan qon tomir va nerv tutamlari bilan chegaralangan yuqorida ko'rgan rasmimizda ham ko'rishimiz mumkin atrofida demak qon e, tomirlar o'tgan va pastda yana bitta rasm ko'rsatilgan undan ham demak o'rgansak bo'ladi qon tomirlarini sintapiasa atrofidagi e, joylashgan organlarni ko'rib olishimiz mumkin va med univer saytidan olingan rasmda ham o'sha muskullar bilan aloqasi ya'na orqa tomondan ko'rinishi oldingi tomondan ko'rinishlari ko'rsatilgan va ko'ndalang kesma holatida ham ko'rishimiz mumkin qalqon sumiy qanaqa joylashganligini traxiya bilan aloqasi qanday va uni orqasida joylashgan glandula paratiroidi, ya'ni qalqon orqa bezlarini ham demak joylashishini ko'rishimiz mumkin ekan va uni oldida joylashgan muskullar ham juda ham chiroyli ifodalangan mana shu ko'ndalang kesmasida buni yaxshilab diqqat bilan ko'rib chiqib o'rganish kerak bezni makroskopik tuzilishini ko'rdik endi mikroskopik tuzilishiga o'tamiz mikroskopik tuzilishida qismlari asosan ichki qismlari gaplashiladi bez asosan ikki xil e, tuzilmadan tashkil topgan bular stroma qismi hamda parinxima qismi stroma qismi asosan e, bezni karkasi deb olsak bo'ladi ya'ni tashqi tomonni va ichki tomonni ushlab turadigan stoykalari deb olsak bo'ladi bu stroma qismiga bezni o'rab turuvchi kapsulasi hamda uning pariximaga botib kirishdan hosil bo'lgan trobikulalardan iborat trobikulalar ichidan qon tomir va nervlar o'tgan bo'ladi ya'ni stromani kapsula va trobikula hosil qiladigan bo'lsa u bezni strukturasini bir xilda ushlab turish shaklini belgilash vazifasini hamda qon tomir va nervlarni bez ichiga kirib uni bemalol shu qon tomirli qon bilan ta'minlab yoki innervatsiya qilishini ta'minlab beradi parenximasi esa bezni asosiy to'qimasi bo'lib o'sha bezni asosiy funksional e, faolligini ko'rsatadigan qismi hisoblanadi va o'zida ko'plab folikulalar tutadi parenximasi folikulalar ichi suyuqlik bilan to'lgan holatda bo'ladi va folikulalar oralig'ida para hujayralar ham mavjud bo'ladi ya'ni parenximani o'zi follikulyar hamda parafolikulyar hujayralardan tashkil topgan ekan demak rasmda ko'ndalak kesmasini ko'rishimiz mumkin follikulyar hujayralar parafollikulyar hujayralarni ko'rishimiz mumkin hamda uni kapsulasi va trobikulalari ham ko'ringan folikulyar hujayralardan tiraksin hamda trio teraksin garmonlari hosil bo'ladi parafollikulyar hujayralar esa kalsitanin ishlab chiqaradi ya'ni mana shu ikki xil hujayra ikki xil moddalarni demak ishlab chiqarar ekan yana bir chiroyli e, rasm keltirilgan judayam ajoyib ko'rsatilgan parafolekulyar hujayralar ba'zan bu si hujayralar ham deb nomlanadi esdan chiqarmaslik kerak ba'zi manbalarda parafolikular hujayralar ba'zi manbalarda esa si sls ya'ni si hujayralar deb nomlanishi mumkin polekulyar hujayralar ko'rishimiz mumkin hamda ularni ichi kalloid suyuqligi bilan to'ilgan bo'ladi ya'ni kolloid suyuqlik bu ichida kolloid moddalar ko'p tutgan suyuqlik masalan oqsillar tutgan bo'lishi mumkin va hokazo va qon kapillyarlari ham ko'rinadi va eritrotsitlar ham hattoki ko'ringan ya'ni bu juda judayam qon bilan yaxshi ta'minlangan deb aytdik va qalqonsimon bezini ham gaplashib bo'ldik endi qalqonsimon bez bilan bi bevosita bog'liq bo'lgan bezlar ya'ni qalqonsimon bez bilan deyarli bir xil joy bir xil joyda joylashgan bir biriga birikib joylashgan bezlar qalqon orqa bezlari haqida gaplashamiz demak yirik planda qizil rangda ifodalangan ushbu bezlar qanday joylashishi sezib turganingizdek ular soni to'rtta ya'ni ikki juft bezlar hisoblanadi buni e, parateroidlen yoki glandula paratrodiya e deb ham nomlash mumkin inglizcha hamda lotincha nomlari keltirib o'tilgan va qalqonsimon bezning aytib o'tganimizdek orqa tomonida unga botib joylashgan ikki juft bez hisoblanadi ya'ni to'rtta bez unda ham mikroskopik tuzilishi xuddi qalqonsimon beznikiga o'xshab ketadi ya'ni stroma qismi hamda parinxima qismidan iborat stroma qismi o'sha kapsula hamda trabikulalardan iborat parinxima qismi esa bezni demak funksional qismi hisoblanadi ya'ni vazifa bajaradigan qismi aynan o'sha parinximasida parad ishlab chiqariladi parad bu qonda va suyakda demak kalsiy miqdorini nazorat qiluvchi garmon hisoblanadi qalqonsimo qalqon orqa bezini o'sha qalqonsimo bezni orqa plandan ko'rinishda e, juda yam yaxshi ko'rilgan rasm keltirib o'tilgan qalqon orqa bezi ahamiyatli qismlari shulardan iborat endi gaplashadigan bezimiz bu ayrismon bez hisoblanadi yoki timus deb ham atash mumkin buni o'zidan timazin garmonini sintezlaydi hamda bundan tashqari ayrisimon bezda t limfatitlar yetiladigan tuzilma hisoblanadi ya'ni organizm immun tizimini tarkibiga kiruvchi judayam muhim hojayralar t limfositlar aynan ayrisimon bezda shakllanadi va uni makroskopik tuzilishi lobus dekster hamda de lobus sinister o'ng va chap bo'laklaridan tashkil topgan hamda bu biriktiruvchi to'qimali kapsula bilan qoplangan ya'ni bunda ham stroma va parenxima qismlari farqlanadi ushbu bez inson hayoti davomida o'smirlik davrigacha kattalashadi undan keyin kichiklashib boradi buni sakkizinchi sinf anatomiya e, darsligidan ham bilamiz odam anatomiyasi darsligidan ya'ni o'smirlik vaqtigacha juda judayam aktiv bo'ladi chunki u jinsiy balog'atga yetishni e, boshqarishdagi asosiy e, demak rol o'ynaydi o'smirlik vaqtigacha kattalashib qirq grammgacha yetadi massasi joylashishini esa pastdagi rasmdan ko'rishimiz mumkin yashil rangda ifodalangan undan so'ng esa ya'ni o'smirlik davridan keyin fibrozlanish hamda yog' bosish natijasida e, qalqonsimon bezni funksiyasi demak susayib boradi sintopiyasi qanaqa oldindan orqadan qaysi e, organlar chegaralashini o'rganib chiqamiz oldindan muskutt hamda stern ya'ni to'sh suyagi ham demak to'sib turadi oldinda orqa tomondan esa perikard yurakni perikard qavati avorta ravog'i va uni tarmoqlari vena braxisefalika sinistra hamda traxeyalar demak ushbu ayrisimon bezni demak chegaralab turadi va ushbu timus bezini ayrisimon bezni parenximasini ikkiga bo'lishimiz mumkin mag'iz va po'stloq qismlaridan tashkil topgan hamda ushbu parenxima aytib o'tganimizdek kapsuladan kapsula bilan qoplangan kapsuladan o'sib kiruvchi trobikulalar ushbu bez parenximasini bo'laklarga ya'ni lobuslarga ajratib turadi demak rasmda ifodalangan e, timusni kesib ko'rsatilganda ichida qanaqa demak tuzilmalar borligi mana kapsulasi farqlanadi interlobulyar septum ya'ni bular trobikulalar hamda e, korteks va medulla qismlari farqlanadi e, ichkarida esa o'zini parenximasi demak ko'rinadi ushbu kesmada va keyingi betda ham judayam ajoyib rasm ko'rsatilgan e, kesmasida dendritik hujayralar makrofaglar qon tomirlari hamda epitelial hujayralar juda yam chiroyli tarzda ifodalangan ya'ni bezni judayam e, ko'p hujayralarga turfa xil hujayralarga boyligini ko'rishimiz mumkin mana shu asosiy immun funksiyani bajaradi mana shu bez shuning uchun e, ham bunda o'sha t limfasitlar shakllanganligi uchun ham juda muhim immun a'zo tarkibiga immun a'zolar tarkibiga kiradi demak ayrisimon bez bilan ham tanishib chiqdik endi gaplashadigan bezimiz buyrak usti bezi buni glandula suprarenalis deb nomlasak bo'ladi yoki glandula adrenalis ya'ni ikkalasi ham bitta ma'no ba'zan adrenal bez adrenal glent deyiladi ba'zan suprarenal glen deyiladi ya'ni buyrak ustida joylashgan bez buyrak usti bezi yani ikkala buyrakni ustida ham joylashgan bu juft bez hisoblanadi sintopiyasi qanaqa orqa tomonda diafragma bilan chegaralangan pastdan esa buyraklar bor chunki buyraklarni ustida joylashgan bez hisoblanadi bu va oldindagi chegaradosh a'zolari ikki xil ikki xil bo'ladi ya'ni o'ng tomonda joylashgan buyrak usti bezini oldindan jigar hamda o'n ikki barmoqli ichak chegaralab turadi yani, chap tomonda joylashgan buyrak usti bezini esa taloq pankreasning dum qismi hamda medani o'sha bir chekkasi demak chegaralab turadi medial tomondan esa bular ham farqlanadi o'ng tomondagi vena kaa inferiorga chegaradosh chap tomondagi bez, bez esa demak aortaga chegaradosh va pastda nettrdan olingan judayam chiroyli suratlar tanani ko'ndalang kesmasii yani aksial kesmalarida yurak usti bezlarini topib atrofidagi organlar bilan tanishib chiqishimiz e, kerak judayam tasavvurni shakllantirish uchun yordam beradigan rasmlar hisoblanadi buni o'zlaring rasmni o'sha şey, organlarni topib bir biriga nisbatan joylashishlarini ko'rib tanishib chiqishlaring kerak buyrak usti bezi yog'li kapsula bilan qoplangan hisoblanadi va to'qimasi ikkita tə qavatdan tashkil topgan buyrak usti bezini korteks ya'ni po'stloq qavati hamda buyrak usti bezini medullasi mag'iz qavati korteks adrenaliz sakson foiz o'sha pariximas sakson foizini o'z ichiga oladi ya'ni po'stlog'i judayam qalin sakson foiz qismi po'sloqqa to'g'ri keladi yigirma foiz qismi esa medulla medularliga to'g'ri keladi ya'ni mag'z qismiga po'stloq qavatini o'zi uch xil qavatdan tashkil topgan zona glomeruloza zona fasikulata hamda zona retikuai ya'ni bu ichkariga qarab ketishda sanadik ya'ni eng ichkarida retia qavati joylashgan po'stloqni ushbu bezni yashil rangda ifodalab ko'rsatilgan tanada qayerda joylashganligini ko'rishimiz mumkin hamda uni kesmasi ham ko'rsatilgan to'g'rirog'i gistologik ko'rinishi unda ko'rishimiz mumkin qavatlarini judayam chiroyli tarzda farqlangan ya'ni eng yuqorida kapsulasi undan pastda zona glomerulozasi zona fastikulatasi hamda zona retikulyaris qavatlari va eng ichkarida medulla qavati joylashgan demak yaxshi ifodalangan rasmni ko'rishimiz mumkin buyrak usti bezi qanaqa garmonlar ishlab chiqaradi desak mineralo kartikoidlar gulikokartikoidlar androgenlar hamda katixolaminlar sintezlaydi demak qavatlari bilan ketma ket to'g'ri yozilgan ya'ni mineralokartikoidlar zona glomerulozadan glukokartikoidlar esa zona fastikulatadan androgenlar esa kuchsiz androgenlar kuchli androgenlar esa bu jinsiy organlarda shakllanadi jinsiy bezlarda yuyrak sut bezi esa kuchsiz androgenlar shakllanadi bular zona retikuyari qavatda shakllanadi katixolaminlar esa ya'ni adrenalin noradrenalin garmonlari ba'zan epinefrin va nor epinefrin deb ham ataladi ushbu garmonlar bular mag'iz qavatdan demak shakllanadi konspektning keyingi betida esa judayam chiroyli tarzda ifodalangan grafik rasmlar keltirilgan hamda buyrak usti bezida ishlab chiqariladigan har bir garmonni o'ziga xos ta'siri organizmga qanaqa ta'sir ko'rsatishini va ba'zi bir klinik ahamiyatlari bilan demak yozib o'tilgan biz asosiy qismlarga to'xtalib o'tib ketamiz mana rasmda ifodalangan chiroyli qilib korteks qismi va medulla qismi va korteks qismini har bir qismlari ulardan hosil bo'ladigan garmonlar ya'ni zona glomerlozamieakartikoidlar zona fasikulatadan gulkoartio zona retikularis androgenlar medulladan esa katexolaminlar sintezlanadi va pastda har bir adrenal korteksdan ishlab chiqariladigan demak garmonlarni vazifalari keltirilgan o'rtaga xolesterol deb yozib qo'yilgan nimaga xolesterol bu har bir mana shu um, garmonlarni sintezi uchun boshlang'ich mahsulot hisoblanadi ya'ni ushbu garmonlar steroid garmonlar deb nomlanadi chunki ular o'sha yoq tabiatli bo'lgan xolesteroldan sintezlanadi ularni sintezlanish jarayoni reaksiyalar ketma ketligi vazifalarini to'liq biokimyo darslarida biz konspektlarga kiritib o'tganmiz har birini to'liq gaplashib o'sha ta'sirlari ortib ketsa nima bo'ladi kamayib ketsa nima bo'ladi ularga xos patolog turli patologiyalar juda judayam yaxshi ifodalangan biokimiyda hozir anatomiya darsi bo'lganligi uchun bunda qisman gaplashib o'tib ketamiz demak aktg buni stimullab berar ekan ya'ni adrenokartikatrop garmoni ushbu bezlar ushbu bezga ta'sir qilib ya'ni buyraksu bezga ta'sir qilib undan ishlab chiqariladigan garmonlarni stimullab beradi demak azona glomirulozadan mana mineral kartikoidlar sintezlanyapti asosiy vakil aldosteron hisoblanadi aldosteron natriyni reabsorsiyasini oshiradi hamda kaliyni bundan tashqari vodorodni ekskretsiyasini ta'minlab beradi ya'ni asosan natriyni olib qolishga harakat qiladi va natriy bilan birgalikda suvni qo'shib so'rganligi uchun chunki suv natriy asmotik aktiv ion hisoblanadi o'ziga suv tortadi shunguchun ha su bilan birgalikda natriylani absorsiyasini ta'minlab qon bosimini oshirish vazifasini bajaradi zona fassikulatadan glyukokartikoidlar hosil bo'ladi hamda ularni asosiy vakili kartizol hisoblanadi kartizol glukoniogeez jarayonini hamda glikogen storj ya'ni glikogenni sintezlash jarayonini demak stimullab beradi e, immun javobni ya'ni yallig'lanish javoblarini supressiyalaydi ya'ni ularni ishini ingibirlaydi immun javobni pasaytirib yuboradi va qon e, tomirlarni katixolaminlarga bo'lgan sezgirligini oshiradi e, va shu jarayonlar bilan tanaga e, o'sha ta'sir ko'rsatadi zona retikularisda androgenlar sintezlanadi -e, dx degidroksi epiandesteron hamda androstindion degan garmonlarni ishlab chiqaradi ular e, demak testosteron yoki estradiollarga aylanadi ayol yoki erkak bo'lishiga qarab o'sha e, turli garmonlarga aylanib ketadi keyinchalik demak buyrak usti bezi ham tugadi endi meda osti bezi haqida gaplashamiz ya'ni pankreas haqida o'zi e, ushbu bez mutloq endokrin bez hisoblanmaydi ya'ni bu ham endokrin ham ekzokrin ya'ni aralash bez hisoblanadi uni aynan langergans orolchalari deb ataluvchi qismi endokrin funksiyani bajaradi va o'sha aynan langergans orolchalari deb atalgan qismi butun bez paring qiymasini ikki foizini tashkil qiladi ba'zi manbalarda bu uch foiz deb ham berilgan o'rtacha ikki uch foiz demak o'sha bezni ikki uch foizi langergans orolchalariga to'g'ri e, keladi va ushbu langergans orolchalari qismi endokrin funksiyani bajaradi aynan ushbu tuzilmada ya'ni langergans orolchalarida uch xil hujayra e, turi uchraydi alfa hujayralar beta hujayralar va delta hujayralar ba'zan delta hujayralarni oddiy d hujayralar ham ya'ni d hujayralar ham deb nomlashadi alfa hujayralar o'zidan gulukagon sekretsiya qiladi betta hujayralar esa insulin sintezlaydi delta hujayralar esa samatostatinni sintezlaydi samatostatinni aytib o'tdik o'sishga qarshi bo'lgan garmon hisoblanadi ya'ni gross hormon releasing hormonni ya'ni ishlab chiqariladigan garmonni ingibrlar edi va pankryasni qayerda joylashganligini ko'rishimiz mumkin yashil rangda ifodalab ko'rsatilgan oshqozonni ostida va biroz orqaroq tomonda joylashgan hisoblanadi uni qismlari o'sha bosh qismi tanasi dum qismlari demak farqlanadi bosh qismi duodenumga demak botib kirib joylashgan uni duodenum bilan qanaqa aloqadorligini qanaqa aloqada bo'lishini ko'rishimiz mumkin masa rasm ko'rsatilgan hazm traktida ham bunga to'xtalib o'tilgan ya'ni uni yo'li pankreatik dakt common ommonbil dakt bilan birgalikda demak major papillaga ochiladi duodenumda joylashgan major papillaga ochiladi gistologik ko'rinishi ya'ni to'qimasini kesib ko'rgandagi alfa hujayralar d cs yoki delta hujayralar va betta hujayralar demak e, ko'rishimiz mumkin betta hujayralar insulin sintezidan e, qar... tashqari amilin sintezini ham amalga oshiradi ba'zi kasalliklar bor patologiyada gaplashamiz amilodoz degan kasallik bor bunda o'sha amilin sintezi juda yam oshib ketadi va ushbu bezni faoliyatini izdan chiqarishi mumkin va ushbu bez ya'ni langan orolchalari ajratib chiqargan garmonlar qanaqa ta'sirga ega insulin qonda gulyikoza miqdorini kamaytirishga harakat qiladi gulyikagon esa qonda glyukoza miqdorini orttiradi bu gulikagon va insulin nisbati tanadagi juda juda ko'p metabolik reaksiyalarni ishini boshqaradi insulin gulikagon nisbati masalan to'qlik garmoni insulin bo'lsa ochlik garmoni gulyikagon bo'lsa to'qlikda kechadigan har bir jarayonlar masalan glyukoza metabolizmidagi turli jarayonlar bor yog'lar metabolizmda ancha roli bor buni glukogon esa ochlik statusida tanani energiya bilan ta'minlab berish kerak bo'ladi o'shanda judayam ko'plab reaksiyalarni triggerlab beradi ba'zi bir reaksiyalarni ingibrlaydi ularni hamma hammasi judayam bir katta mexanizmlar shuning uchun ham ular bitta fan sifatida ajratilgan ya'ni biokimyo fani biokimyo fanida insulin va glukagon judayam ko'p o'rinlarda gaplashiladi ularni turli metabolik reaksiyalarni boshqarishdagi roli biokimyoda demak to'liq yoritilgan biz anatomiya bo'lganligi uchun unga to'xtalib o'tirmaymiz hammasiga shunchaki vazifasini qisqacha aytib o'tib ketdik endigi navbat jinsiy bezlarga keldi erkaklarda testis mayakler, ovaryum, ya ovariye, ya'ni moyaklar va ayollarda avarium yoki avariya bu tuxumdonlar jinsiy bezlar aralash bez hisoblanadi ya'ni ham endokrin ham ekzokrin funksiyani bajaradi tuxumdonlar endokrin bez sifatida qonga estrogen ajratadi va progesteron ajratadi urug'donlar esa endokrin bez sifatida qonga testosteron ajratadi va ushbu garmonlar jinsiy balog'atga yetish jinsiy shakllanish ikkilamchi birlamchi jinsiy belgilarni shakllanishi juda yam muhim ahamiyatga ega End endokrin bez sifatida aytdik estrogen testosteron yoki progesteron ajratyapti ekzokrin bez sifatida nima ajratadi desak masalan urug'donlar sperma ajratadi uni tashqi muhitga ajratadi ayollarda masalan tuxumni tashqariga chiqaradi shuning uchun ular endokrin ekzokrin bez sifatida bundan tashqari ba'zi bir sekret mahsulotlarni ajratib turadi tashqariga shuning uchun ham ular aralash bez sifatida qaraladi endi bugungi mavzuyimizga oid klinik mulohazalar qismiga yetib keldik biz eng ko'p uchraydigan barchamiz eng ko'p eshitgan va bizni aynan bizni hududlarda ko'p uchraydigan kasallik bo'qoq kasalligi haqida gaplashamiz bo'qoq ingliz tilida goyter deb nomlanadi o'sha agar googlega поиск berib shu bo'qoqqa chalingan kasallarni rasmlari yoki ingliz tilidagi qaysidir ma'lumotlarni olmoqchi bo'lsangiz shunaqa deb qidirasizlar goyter deb va bunda qalqonsimon bez bilamiz kattalashib shishib ketadi rasmda ham bitta ayol ko'rsatilgan o'sha boqoqni juda yam rivojlanib ketgan shaklida bo'yin qismi judayam yirik bo'lib oldinga bo'rtib chiqqan sabablari yod defitsiti ya'ni tuproqda yoki ichimlik suvida iste'mol qilinayotgan ovqat mahsulotlarida yod kamligi natijasida demak bo'qoq kasalligi kelib chiqadi ba'zan gipertiroidizm ya'ni qalqonsimon bez funksiyasi kuchayib ketishi natijasida gipotiroidizm ya'ni qalqonsimon bez funksiyasini susayib ketishi natijasida ba'zan qalqonsimon bezga turli e, infeksiyalarni ta'siri natijasida undi yallig'lanish protsesi ketadigan vaqtda ham bu qoqqa olib kelishi mumkin yoki qalqonsimon bezdagi ba'zi bir o'smalar ham demak olib kelishi mumkin ushbu kasallikka e, giperterodizmda ham gipotiroidizmda ham demak bu qoq kattalashib ketadi uni aniqlashni o'ziga xos o'sha tekshiruv usullari bor <laughs> masalan sintigrafiya degan usul bor bu radiologiyada o'tiladi ya'ni o'sha modda jo'natilib radioaktiv modda jo'natilib o'sha asosan yodni radioaktiv izotoplardan foydalaniladi jo'natilib o'sha qalqon qalqonsismon bezda qanchalik darajada to'planishiga qarab demak giperterodizmmi <laughs> gipotiroidizmmi o'shalarni aniqlash mumkin demak shu bilan bugungi mavzuyimiz o'zi nihoyasiga yetdi bugun sizlar <laughs> bilan endokrin tizim haqida uni umumiy tushunchalari har bir endokrin bezlar haqida ko'rib chiqdik ularni vazifalari makroskopik mikroskopik tuzilishlari sintopiyalarini o'rganib chiqdik va bugun bugun gaplashgan mavzularimiz endokrin sistemaga endokrin sistemani to'liq yoritib bera olmaydi chunki bitta mavzuga sig'dirish mushkul endokrinologiya degan yo'nalish endokrinologiya degan fan bor butun bir fan masalan endokrinologiyani o'rganish uchun umrini sarflagan odamlar bor ya'ni bitta mavzu to'liq o'rganib bo'lmaydi shunchaki biz hozir o'rganishimiz kerak bo'lgan yani, hozir uchun muhim bo'lgan yani, qismlarni yoritib berishga harakat qildik e, kam ma'lumot bermadik ortiqcha chuqurlashmadik degan umiddamiz xato va kamchiliklarimiz uchun uzr so'raymiz o'zingizni ehtiyot qiling ilm izlanishdan aslo charchamang